Kim bir de kaide etediler. Bunu yazıp alasınlar. Ve inneke la tenalu ma nurid illa bi terki ma teştehi. Sen uzin hohlegen nersenge erişalmaysan istegen nerselerini terkimestan. Hohlegen nersenge erişalmaysan istegen nerselerini terk kılmestan. Yani sen istegen nerselerini terk kılmestan asla hohlegen nersenge erişalmaysan. Arzu kılgen nersenge yomon ko'rgan narsanga sabr qilmasdan erisha olmaysan. Orzu qilgan narsanga yomon ko'rgan narsanga sabr qilmasdan erisha olmaysan. Masalan, sizga biroq aytsaki, ko'chaga chiqib mana sovuqda tashqarida turib bering 5 soat desin. Turmaysiz. 5 minut ham turmaysiz. Yoqmaydi sizga o'tirish. Sovuq oyog'ingizdan sovuq o'tyapti. Lekin shu yerda do'koningiz bo'lsa-chi, savdo qilayotgan bo'lsangiz, turasiz. Oyog'ingiz tepib bo'lsa ham yer. Yerini tepib bo'lsa ham oyog'ingizda, qo'llaringizni ishqalab bo'lsa ham, og'iz bilan qo'lingizni isitib bo'lsa ham turasiz 5 soat. Nimaga pul istayapsiz? Istagan pulingizga erishish uchun istamagan sovuqni ko'tarishga majbursiz. Xuddi shunaqangi. Bir kishi olim bo'lmoqchimi? Istamagan narsalarga, nafsi istamagan narsalarga sabr qilishga majbur. Bo'lmasa bo'lmaydi. Men istamaganda buni, men xohlamaganda, men xohlaganda qamas bu. Desiz, demek siz istegen nesilge erişanmıyız. Elbette katta yutuklar nümenidir evaziye keledi. Hiç kaçan havadan uzun uzun kemik. Hem mazak kılıp yaşayıp, hem mazak kılıp yiyip, mazak kılıp okulup, ahir uluğ adam bu muydu hiç kim? Alimlerinin siretini okusayız, keçesi bilen ilim okurdu, müzakere kılardı, tekrar kılardı, ibadet kılardı, gündüzler roza tutardı. Hamma olimni o'qisiz, shu mashaqqat mehnatini o'qisiz. O'qiyamiz biror joyda. O'zlar shunaqangi bir maza qilib uxlardilar. Har kuni 12 soatdan 8 soatdan qo'ldan kelgancha yeb iloji boricha uxlab yashaganlar. Natijada mana katta olim bo'ldilar. Kitoblaridan butun xalq foydalanyapti, eshitganmisiz? Bo'lganmas. Bo'lmaydi. Hamma ilmda shu. Hatto tabiiy ilmlarda ham qarang. Leonardo da Vinci bir kunda 4 soatga yaqin uxlagan. Qush uyqu olgan. Ozgina-ozgina uxlab, ozgina. Ko'zi ketib qolganda uxlab qolgan, yana turib yozavergan. Chizavergan rasmni. Oddiy rassom. Katta rassom lekin tarixda qolgan. O'sha katta mehnat bilan erishgan. Ulamolarimizning tarixini o'qisak, millionda Imom Navoiy bir kunda bir mahal ovqat yeb, bir mahal suv ichganlar. Ovqatdan vaqtni tejigandan. Ana shunday qilib erishiladi ilmga katta natijalar. Ko'pchilik bir odamni ko'radida ulug' odammi yoki bir fazilatli odammi. Men ham shunaqa bo'lsam deb havas qiladi. Yoki o'g'lim shunaqa bo'lsa deydi. U siz uni yetilib turgan paytini ko'ryapsiz. O'sha yetilishni orqasidagi mehnatni ko'rish kerak. Katta mehnat og'ir mashaqqatlar bilan yetgan bo'ladi unga. Shunchaki havas bilan yetib bo'lmaydi. Tushundingmi? Shuning uchun bosh qoida. Xohlagan narsangga, istagan narsangni tark qilmasdan erisha olmaysan. Sizga birov ustozingiz masalan bundoq qil deyaptimi? Xohlamayapsizmi? Qiling. Toyinki xohlamagan narsangizni ham qilsangiz, keyin u aytayotgan o'zingiz istagan, ustozingiz ko'zlagan narsaga erishasiz. Ustozingiz sizdan olim bo'lishingizni kutayotgan bo'ladi masalan. Yoyinki saharda turib tolat qilib bomdodga chiqishni xohladimmi nafsingiz? Yo'q. Maza qilib issiq ko'rpada yotgisi keladi. Lekin jannatni istaysizmi? Unga busiz erisha olmaysiz. Jannatga dunyoda maza qilib yashab, kap saponi urib, jannatda ham oliy martaba olaman deyotgan bo'lsangiz, ham chuchvarani ham sanabsiz. Allohning adolatiga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun o'zimizga qoida qo'yamiz. Bir narsa masalan, bugun ko'proq o'qish kerak, ko'proq dars qilish kerak yoki domla dars berib ketdi, muzokara qilish kerak, takrorlash kerak, yodlash kerak masalan. Yoinki bir yaxshi amalni qilish kerak yoki bir do'stimizga masalan deylik, yordam qilish kerak masalan. Yoki birovga ta'lim berish kerak. Hammasida siz istamagan narsa bo'ladi tagida. O'shalarni istamagan narsalarni qilasiz, keyin istagan narsangizga erishasiz. Xohlagan narsangizga erishasiz. Shuni qoida qilib olishimiz kerak. Siz o'zingizga maqsad qo'ying, o'sha maqsad yo'lida nafsingiz istamagan narsalarni qila oling. Borib-borib nafs ko'nadi. O'shuni o'zi istaydigan bo'ladi. Boshida o'qish qiyin bo'ladi. Bir soat o'qisangiz, bir mun o'qiganga o'xshab ketasiz. Borib-borib odam chiniqadi, bir kunda 10 soat dars qilsam oddiy narsa bo'lib qoladi. Shuningdek, bir narsani egiz kelyapti, har bir egiz kelgan narsani yeyolmaslik kerak. Shuning uchun bu
Şunday nesalar var, siz isteyken nesalar var. Haram olsa, makruh olsa elbette toktaş gerek. Ama mubah nesalarını hem terk kılıp görüş gerek. Roza bizge şunu örgütedi. Halal avukat, halal yemek, halal içmeğini bir müddet toktatamız. Halal olsa yani. Demek ki biz haram kegende, makruh kegende asan toktaydıken tabiyyatını hasıl kılış için. Şunindek bu öz isteyen nesalara erişiş için istemeyen nesalara izge köneyken peyitizde hem o şey. Mubah olsa yani terk kılın. Günah mesul deyip kılığa vurmayın. Telefon oynayıp iskeledi. Lekin ders kaladı. Oynamayın telefonla. Dersini kılın. Tayin ki közlengen neticeye erişin. Eğer kişinin istegen narsasını kılığa vurduyken bu hayvan buluyordu. Adam bulmuyordu, insan bulmuyordu.